Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Sariq bola o'qim kanalimiz ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar. Qo'y ishqibozlari, chorva mana shunday arashan sovliq ishqibozlari. Obunachilar, bugun hafta kuniga seshanba 16 sentyabr 2025-yil. Obunachilar, hammamizga xayrli bo'lsin deya biz erta tongdan video syomkalarimizni boshlab oldik mana obunachilar. Bemalol ekranda oldiga xotirjam joylashib bir piyola choyni qo'yib ko'raveradigan variantidan chiqaryapmiz mana hoji aka. O'ta gigant variantidan toza arashan birga birini olib oqaman dedingiz mana mana shularni boqing mana hoji aka. Tars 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 like bosib qo'ying, tars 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 narxini sindirib beraveraman obunachilar mana. Tars tars. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Dastavka xizmati kelishilgan narx ichida Toshkentgacha yetib boradi mana obunachilar. Bemalol telefon qilib shoshiling obunachilar mana. Bu yerda soni bir pachka 10 dona bir qora obunachilar mana yuzlarini ko'ring. Quloq boshlari ham uzun uzun toza arashandan boqaman deydigan obunachilarimiz uchun. Tars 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 tars. Yaqin birodarlarga tars tars jo'natib qo'yamiz obunachilar. Kimdir sizlar tufayli qo'ylar bo'lib qolishi mumkin obunachilar mana bu birinchi partiyamiz edi. Narxi 4 million 600 ming so'mdan optimi yolganga xayrini ham qilib beramiz obunachilar. Tanlab olishiga 4 million 800 ming so'mdan ketaveradi obunachilar mana. Qo'ylar Namangan Tepaqo'rg'onda turibdi obunachilar. Bu birinchi partiya, ikkinchi partiyalarga o'taveramiz. Mana hurmatli obunachilar, bu ikkinchi partiyamiz jonivorlar. O'ta yirik variantidan so'ragan akalarimiz uchun mana ichiga o'tib ko'rsatamiz mana obunachilar. Mana hurmatli obunachilar, tirs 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 like bosib, kommentga otangga rahmat deb g'am mehnatimizni qo'llab-quvvatlab turaverasizlar obunachilar mana. Tirs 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 tirs. Ichida 2 dona afg'oni ham bor, afg'onda sotilgan. Kerak bo'lsa narx o'rinlarimizda mana afg'onlar to'la yotibdi. 3 ta qorada afg'onimiz to'la obunachilar, telefon qilib aloqa chiqarasizlar ularga ham. Mana toza arashandan boqing mana hoji aka, o'ng qarang, dumbalarida o'zi to'lovga kelganda mana. To'lashga kelib qolgan obunachilar mana o'zi to'layapti bir boshda. Bu qo'ylar junni olishlari shart emas obunachilar, o'zi to'lab ketaveradigan variantdan. Mana qarang, bo'ynida ham boshlabdi bu jonivor mana. To'lashni boshlabdi obunachilar. Bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar obunachilar. Bularning narxi telefonda kelishtirib beraveramiz obunachilar. Qayerdan bo'lsalaring ham bemalol aloqa chiqaveringlar obunachilar. Toshkentgacha dastavkasi kelishilgan narx ichida bесплатно yetib boradi. Undan u yog'iga 50 ming 100 ming so'mdan qo'shiladi obunachilar. Qayerdan bo'lsalaring ham telefon qilib aloqa chiqsalaring, ikkamiz narxini kelishtirib, yo'lida qilib dastavka xizmatlarigacha uyushtirib, chiroyli qilib uyingizga dastavka qilib yetkazib olib borib beramiz akalar mana. Tirs tirs like bosib mehnatimizni qadrlab, quvvatlab tursalaring obunachilar, kommentariyada otangga rahmat deb do'st birodarlarga jo'natib qo'yamiz obunachilar. Bu ikkinchi partiyamiz edi. Endi uchinchi partiyamizga navbat obunachilar. Mana shu qo'ylarni sheriklar uchinchi partiyamiz ham. Videoni oxirigacha ko'ring mana akalar. Mana hurmatli obunachilar, endi uchinchi partiyamizga ham o'tib oldik obunachilar. Tars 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 like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar obunachilar. Qo'ylarimiz Tepaqo'rg'on Namanganda turibdi, erta tongdan ko'rsatyapmiz mana obunachilar. Mana tars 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 like. Dars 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 obunachilar, do'st birodarlarga jo'natib qo'yamiz obunachilar. Bu yerda ham soni 28 bosh obunachilar. Tars bir kishi bosib yuboradigan joyi bitta obunachilarimizni qo'ying mana obunachilar. Tars komment portlatib tursalar narxini portlatib beraveramiz mana obunachilar. Mana quloq boshlarini qarang. Jonivorlar qarang, mana yuziga e'tibor bering mana. Oq yuz obunachilar, oq yuzida mana. Oh, mashalloh obunachilar. Mana qo'ylardan 100 ta 200 talab boqish hammamizga nasib qilsin deganlar bittadan tirs tirs like bosib, kommentga otangga rahmat deb turaveramiz obunachilar. Bu yerda soni 28 bosh. Narxi telefonda kelishtirib beramiz. Dastavka xizmati Toshkentgacha bесплатно ketaveradi mana obunachilar. Toshkentdan u yog'iga 50 ming 100 ming so'mdan qo'shiladi obunachilar. Mana o'ta go'zal yirik-yirik variantidan so'radilar mana keldi obunachilar. Toza arashan obunachilar, hammasi urg'och, qo'y qilib olib yuraman deydigan obunachilarimiz uchun. Qo'chqori kerak bo'lsa, qo'chqorni ham qilib beramiz obunachilar. Toza qarashan qo'chqorlarimiz ham bor. Mana obunachilar, yuzlarini qarang. Mayna qayerdan so'radingiz, hoji aka? Tirs bosib yuboradigan joyi. Tirs nomerni qo'yib qo'yamiz obunachilar. 24/7 aloqadamiz obunachilar. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar mana obunachilar. Dars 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 dars. Tamom obunachilar, bu oxirgi partiyamiz edi. Videomizni oxirigacha ko'rganlarga hammaga rahmat mana obunachilar.